Maktabimga ketdim. Salom, Nozima, yaxshimisan? Naftuna, sen qandaysan? Qizlar, ona tilidan uy ishini bajardingizmi? Ha, albatta tayyorladik. Zarina, matematikadan 7-misolni ko'chirishga berib tur. Albatta berib turaman, dugonajon. Kelinglar, chiqindilarni maxsus qutiga solamiz. Men idishni ochib turaman. Ana bo'ldi. Ketdik. Hoy, qayerga ketyapsiz? Axir, ko'rmayapsizmi? Qizil chiroq yongan. Svetoforjon, seni chiroqlaringga nima qildi? Yo'q. Menda nosozlik. Buni bartaraf etish kerak. Men hozir maxsus xodimlarga qo'ng'iroq qilaman. Alo, Janubiy ko'cha chorrahasidagi svetoforda nosozlik. Tushunarli. Muammoni bartaraf etamiz. Svetoforni tuzatishsa juda ham yaxshi bo'lardi. Mana, maktabimizga ham keldik. Favora ham g'alati o'qiyapti. Voy, sinfim bu yoqda-ku. Ana, ustoz keldilar. Qani, tez sinfga kiraylik. Kir. Aziz bolajonlar, siz ham atrof muhitga e'tiborli bo'ling.